Assalomu alaykum. Bu yil O'zbekistonda yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili deya e'lon qilindi. Bu qo'llab-quvvatlovga albatta yoshlarni ta'lim olishlari uchun yaxshi sharoitlar bilan ta'minlash, ularni ish o'rinlari bilan ta'minlash ham kiradi. Lekin hukumat bunga qanchalar jiddiy e'tibor qaratyapti? Yo bu faqat qog'ozda qolib ketayotgan balandparvoz gaplarmi? Bugungi suhbatdoshim yosh tadbirkor Shahzod Sobirov. Shahzod Urganchda o'zi o'quv markazini ochgan va mana shu o'quv markazida 40 dan oshiq kompyuterlar yordamida yoshlarga informatsion texnologiyalar, ya'ni IT sohasida ta'lim olishiga sharoit yaratib bergan. Ammo IT o'zi nima? Hukumat uning 21 asrdagi ahamiyatini anglab yetganmi? Yoshlarning o'zichi? Mana shular haqida suhbatlashsak, Shahzod, qanday muammolar bor hali bu sohada? Asosiy muammomiz odamlarda hali IT soha bo'yicha tushuncha yetarli emasligi. Misol uchun mana xodimlar bilan gaplashaman, ular mijozlar bilan gaplashadi. Birinchi kirgan paytda odam web dasturlash nima, programming nima o'zi, Android dasturlash, arxitekturani qanaqa qilib kompyuterni o'rgansa bo'ladi yoki video montajni orqasidan qanaqa qilib tirikchilik qilish mumkin. Bu kurslarni tugatgandan keyin qayerda ishlasa bo'ladi degan savollarni berishadi. Odamlarda hali IT soha bo'yicha informatsion texnologiyalar yo'nalishi bo'yicha tushuncha, bilim yetarli emasligi bizni hozir eng katta muammomiz. Xorazm hududi bo'yicha. Lekin tushunadigan insonlar ham bor. Men ayrim shaxslar to'g'risida gapiraman. Aholining bir katta qatlami desam to'g'ri bo'ladi. Targ'ibotimiz ko'p IT sohaga, lekin nima uchun aynan o'rganish lozim degan savolda va ish masalasi bo'yicha mahalliy bozorda ishlar yetarli emas. Programmistlar ham chetga ishlashi lozim, bizni tugatgan programmistlar agar yaxshi daromad olaman desa. Tadbirkorlar hali o'zini biznesini avtomatlashtirishga hali intilmayapti. Dasturlashtirish deganda hamma ham to'g'ri tushunavermaydi. Men ham ikir-chikirini bilmayman. Bu o'sha IT sohasi mutaxassislarining tilidagi bir narsa. Buni faqat IT mutaxassislari tushunadigan yoki shuni o'qiyotgan odamlar tushunadi. Nima uchun kerak o'zi bu O'zbekistonga? Masalan, kimga nima foydasi bor? IT nima o'zi? IT. IT bu informatsion texnologiya, ya'ni texnikalarni logik jihatdan ma'lumotlar bilan ishlay olishi, bu IT deyiladi. Sochun Gentra bor. Salonda O'zbekiston Chevrolet Gentra 140 million so'm tursa, Tesla bor. 1 milliard 200 million, 1.5 milliard turadi narxi. Nimaga? Bu ham temir, bu ham temir. Nima uchun Tesla bunaqa qimmat? Chunki Tesla'ning miyasi bor. Gentra'da miya yo'q. Shu nuqtai nazarda, ya'ni Tesla'da sun'iy intellekt bor, ya'ni programming bor. Bunda Shahzod, hozir demak sizda internet uzilib qolgani uchun, to'xtab qolgani uchun joyingizni o'zgartirdingiz. Demak, davom ettiramiz. Misol uchun, hozir mana mutasaddilardan eshitgan ma'lumotlarimga ko'ra, davlatimiz hozirgi kunda bitta ishchi o'rni yaratish uchun budjetdan 14 million so'm pul sarflar ekan. Lekin IT sohada ishlash uchun, ya'ni hozirgi kunda bitta kompyuterni o'zi yetarli. Dizaynerlik qiladimi, programmingda dasturlashni o'rganadimi, dasturchi bo'lib sayt yaratadimi? Traditsionni bizneslar qanaqa biznes? Aholimiz hozir traditsionni biznesga juda ham qiziqadi. Boshda tochka topadi, do'kon topadi, keyin uni mahsulot bilan to'ldiradi, keyin remont qilib boshqa nima qilganlari o'sha protsessni ichida. Keyin klient kutadi. IT sohada boshda klient topiladi, uni ehtiyoji o'rganiladi, keyin unga mahsulot yaratiladi, keyin agar ehtiyoj sezilsa ofis ochiladi. Ya'ni oxirida ofis yoki do'kon oxirida bo'ladi. Ya'ni bu ya'ni uydan ham ishlasa bo'ladi. Uydan ham ishlasa bo'ladi. Kompyuter qo'lingizda bo'lsa bo'ldi, to'g'rimi? Kompyuter qo'lingizda bo'lsa bo'ldi va yetarlicha ozgina IT soha bo'yicha ma'lum bir darajada bilim ham kerak. Internet ham kerak, to'g'rimi? Internet ham kerak. Internet bu birinchi masala bo'lsa, ikkinchi masala og'riqli nuqta kompyuter. Kompyuter o'zi 4-5 million deymiz, lekin shunaqa oilalar bor, 4-5 millionga ham qiynaladi. Yoki bo'lmasam, hozir ota-onalar bor,
kompyuter o'rganaman desa bolalarga nima qilasan, ko'zingiz zirenasini ketadi, ko'z nuring yoladi, o'yin o'ynaysan, uxlasan, buxlasan kompyuterda o'tirib pul topsa bo'ladimi degan fikrlarni aytib qo'yishi mumkin. Bolalarga biz eshitganmiz, man bolalar bilan suhbatda kompyuterni orqasida kompyuterga mehr qo'yish kerak. Man nazarimda bitta kompyuter do'st. Misol uchun o'quv markazi ochmasdan oldin bankka borganman, kredit so'radim kompyuter uchun. Bank menga imtiyozli kredit bermagan, iste'mol krediti bilan olasan kompyuterni degan. Kompyuter do'konda nima uchun iste'mol krediti? Maishiy texnikada qatorda turibdi. Iste'mol kredit 32%, imtiyozli kredit 15% narxda. Iste'mol kreditini 18 oyga beradi, 15%lini ham misol uchun 3 yilga berishi mumkin kompyuterni. Shu narsani xohlagandim. Lekin siz tadbirkor sifatida so'raganmisiz bu kreditni? Yo'q, yo'q, jismoniy shaxs sifatida so'raganman. Bitta kompyuter uchun. Bitta kompyuter uchun menga, ya'ni jismoniy shaxslarga ham hozir tadbirkorlik liniyalari bor. Tadbirkorlik qilaman deganda ham har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha ham qishloqdagi banklar kompyuterga pul bermaydi. U molga beradi. Aniq bir yo'nalishlar bo'yicha sanalganda. Lekin tadbirkor sifatida borsangizchi, masalan aytsangiz, o'quv markazini ochmoqchiman, shunga menga 20 ta kompyuter kerak. Mana shunga menga imtiyozli kredit bering deb. Bu mumkin. Bu mumkin. Ya'ni siz hozir aytayotganingiz aynan jismoniy shaxs har kim bankka kirib, men kompyuter olmoqchiman desa, unga bu maishiy texnika deb qaraladi. Nima deb qaralishini istaysiz siz? Bu qandaydir ish asbobimi yoki tadbirkorlik vositasi deb qaralishi kerak deysizmi? Endi to'g'ri kelgan odamga ham menimcha berilishi to'g'ri emas. Bu kompyuter imtiyozli ravishda ma'lum bir chegara bilan, ya'ni 10 million so'mgacha bo'lgan kompyuterlar, 5 million so'mgacha, 7 million so'mgacha. Endi IT soha vakillari ishlatadigan kompyuterlar 5 milliondan boshlanadi. 5 million, 7 million, 10 million normal holatda dizaynerlar ishlatishi mumkin bo'lgan kompyuter chegara bilan-da, ya'ni oshirib yubormasdan. Ma'lum bir kurslardami, qanaqadir shu sohada ishlamoqchi bo'lgan yo'nalishi bo'yicha sertifikatiga ega bo'lgan shaxslarni o'zi shu bankka borgan paytida o'sha sertifikatini ko'rsatib turib oladigan bo'lsa, unga imtiyozli ravishda berilsa juda ham yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Demak, bu imtiyozni so'rayotgan odam aynan ish uchun ishlatmoqchi ekanligini isbotlab berish kerakmi, qandaydir? Unda u tadbirkorga aylanadi, to'g'rimi? Hozir mana davlatimiz ham o'zini o'zi band qilgan, yoshlar, IT soha vakillari ham, programmistlar ham qaysidir ma'noda o'zini o'zi band qilgan. Udalyonni ishlab o'tirgan bo'lsa ham o'zini o'zi band qilgan nimalar qatoriga kiryapti. Yana IT soha vakillari soliqlardan ozod qilingan. Misol uchun biz Aram IT parki rezidentmiz, tadbirkor sifatida soliqlardan ozod qilinganmiz. Soliqlardan ozod qilingan ekansiz, mana shuning o'zi imtiyoz emasmi? Ya'ni kompyuterning kreditidan ham imtiyoz so'rasangiz, bu davlatga og'ir tushib ketmaydimi? Yo, bu kompyuter menga kerak emas. Mani o'zi kompyuterim bor. Manda 40dan ortiq kompyuter bor. O'quv markazimizda bu kompyuterlar sonini yana ko'paytirmoqchimiz. Shu yilni o'zida yana 100 ta kompyuter olaman. Mana shu 2021 yilni o'zida o'quvchilarni biz kompyuter bilan ta'minlaymiz. O'zbekistonda kamdan kam o'quv markazlar kompyuter beradi va biz ham Xorazmda kompyuter beramiz. Lekin bizani kursimiz 1 yil, 2 yillab cho'zilmaydi. Bizani kursimiz boshlang'ich 3 oy. 3 oy ichida o'quvchi o'zini topolsa, man uchun agar shu arxitektura yo'nalishi, dizayn yo'nalishi, bo'lmasam programma yo'nalishi, man uchun agar man o'zim ko'ra oldim, darsga yana ketmoqchiman shu yo'nalishda desa, qo'lda ish quroli yo'q. U arxitektura firmasiga boryapti, bu yerda ham kompyuter so'raydi, o'zing kompyutering bormi dedi. Misol uchun programming bo'lib programmistlar yoniga borib praktika o'tamoqchi, bizni kurslarni tugatdi, u ham so'raydi kompyutering bormi dedi. Ya'ni o'sha paytda o'sha bolalarga kompyuter kerak bo'lyapti va u bitta kompyuter hozir 7 million bo'lsa, u bola qiynalib qolishi mumkin. Shuning uchun man o'ylayman, agar biz raqamli iqtisodiyot yilida ham qilmadik, endi yoshlar yilida agar shu narsani yoshlarga imtiyoz qilib berilsa, man o'ylayman bu yoshlarga katta yordam bo'lardi deb o'ylayman. Chunki tadbirkorlik juda ham yaxshi. Ibrat aka, man buni qo'llab-quvvatlayman, lekin bilasizmi, hozir man tadbirkor bo'lib 300 ta bolani o'qitaman. 300 ta bolani o'qitib 40 ta odam ishlaydi o'quv markazida. Shuncha odam ish bilan ta'minlab
oyiga misol uchun 200 million оборот qilib 50 million 60 million daromad qolishi mumkinda, lekin 400 ga yaqin odam bilan ishlab 50 million daromad. Ikkita programmist agar man ishlasa, o'sha programmist bilan man qanaqadir proyekt ishlaydigan bo'lsam, o'sha ikkita programmist oyiga 500-600 million, даже undan ham ko'proq оборот qilib 200-300 million foyda qilib qo'yishi mumkin. Chunki bunda asosiy daromad, asosiy xarajat bu o'sha programmist oyligi bo'ladi. Boshqa xarajat bo'lmaydi. Uni mehnati bo'ladi. Shuning uchun ham programmistlar shu 5000, 6000, 7000 dollar minimal 500-600 dollardan boshlab shunaqa daromad oladi. Lekin mana shu etapga borish uchun ham, proyekt ishlaydigan darajaga borish uchun ham programmistga kam 1 yil vaqt kerak. Lekin mana hozirgi kunda O'zbekistonda o'quv kurslari qimmat. Bizda ham o'rtacha deb o'ylayman. Bizda 650 ming so'm programma yo'nalishi oyiga va buni 6 oylab, 1 yillab o'qitadigan bo'lsa, bolani uydagilar to'lab bera olmay qoladi. Ba'zi paytlarda 1 yillab 650 ming so'm. Lekin Toshkentda shunaqa kurslar bor, juda ham qimmat. 80% o'quvchimizda kompyuter yo'q. 20% o'zi noutbuk bo'ladi. Hammalaringda mana shu hozir globallashuv zamonida kelajakda qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar, agar IT texnologiyalarni o'rganmas ekanmiz, rivojlanish bo'lmaydi. Mana shuni вы должны все понимать, другого пути просто нет. O'zbekistonda o'zi IT sohasiga, raqamlashtirishga va ayniqsa yoshlarning IT ga jalb qilinishiga bunda olib qaraganda ko'p e'tibor berilayotgandek ko'riladi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi ham viloyatlarga safar qilganda, masalan, IT markaziga borib yoshlar bilan uchrashadi. Mana kecha 2 kun oldin bosh vazir Abdulla Aripov ham aynan IT sohasiga 2,5 milliard dollar IT sohasidagi ta'lim ham kiradi. Shunga 2,5 milliard dollar bu yilning o'zida ajratiladi, deyapti. Mana demak, xuddi hukumatning e'tibori katta bo'layotgandek ko'rinadi. Sizga seziladimi mana shu davlat yordami yoki e'tibor? Juda ham seziladi. Bu ko'rinadi deb gapirish menimcha qanaqa bilmadim, lekin haqiqatdan shunaqa bo'lyapti deb men his qilaman. Chunki biz hozir innovatsiya vazirligi tomonidan 1 milliard so'm grant yutganmiz. Lekin aynan men istashim, xohishim aynan individual tarzda ishlayman. SMM qilaman, dizaynerlik qilaman, o'zimni o'zim band qilaman degan yoshlar uchun, jismoniy shaxs yoshlar uchun ham shu liniya ochilishi lozim deb o'ylayman. Mana UNICEF o'tgan yili chiqargan ma'lumotga ko'ra, o'tgan yil bo'yicha chiqargan hisobotiga ko'ra, O'zbekistondagi 54% yoshlar internetdan umuman foydalanmas ekan. Va ular so'rov o'tkazgan, o'sha so'ralgan yoshlarning 87% kompyuterni o'rganishga juda qattiq ishtiyoq bildirgan. Ammo mana siz e'tibor berilyapti, deyapsiz. Demak, yetarlicha e'tibor berilmayapti baribir. Mana internet tezligini oladigan bo'lsak, sizning ishingizga qanday ta'sir qiladi internet tezligi? Internet tezligi, internet kerak. Chunki bu aloqa, dunyo bilan aloqa, bilim olishga yo'l ochadi internet. Kompyuter ham shu narsa. Kompyuter bo'lmasa, internet bo'lgan bilan kompyuter bo'lmasa, unda ham muammo. Yoshlar o'ziga tashish kerak ko'p narsa. O'zi hal qiladi. Aytyapman-ku, hozir internetda, YouTube'da tayyor kurslar ko'p-da. Juda ham ko'p. Mayli til bilmasin, til bilishi mumkin emas. Masalan, elementarni sohalar bor. Grafik dizayn bor, arxitektura bor, modeling bor, bo'lmasam vizual effektni yo'nalishlar bor. Elementlar bilan ko'rib, shu jarayonni o'zida videorokni ko'rib ham, nima harakat qilayotgan takrorlab ham sohani o'rgansa bo'ladi. Buni bilish shart emas buning uchun. Terminlarni o'rganish kerak. U eshit to'g'ri gapirib o'tiradi, lekin shuni xatti-harakatlarni takrorlasa ham o'sha sohani o'rgansa bo'ladi. Dizayn sohasi. Endi 3 oy, masalan, Photoshopni o'rgansa, uni o'z bitta kasb. 3 oy illustrator programmasi o'rgansa, uni o'zi ham bitta kasb. Color draftni o'rgansa, uni o'zi ham bitta kasb. Va bular hammasi tekin internetda. Internetda tekin turibdi. Ya'ni hozir yoshlarga tadbirkorlikni o'rgatmoqchimiz, boya nima uchun to'xtab qoldim? Tadbirkor bo'l, tadbirkor bo'l. Tadbirkor bo'lish shart emas-da. Tadbirkor bo'lish shart. Ya'ni ananaviy turdagi tadbirkor bo'lish shart emas. Limon bog'ini qilish yoki tovuq fermasini ochish shart emas. Aynan o'zingiz ham kompyuter orqali bo'lsangiz bo'ladi, shundaymi? Shunday, to'g'ri, ular ham kerak. Buni ham kimdir qilish kerak, lekin unga ham shans bo'lsin, bunga ham shans bo'lsin, ya'ni
variant qilib qo'yish kerak, tanlash imkonini berish kerak yoshlarga. Faqat hozir mana yer gektar ajratib berilyapti. Bu ham yaxshi narsa. Bu ham yaxshi, yomon demayman, yaxshi narsa. Lekin yoshlarga salgina tushuntirish ham kerak. Qaranglar o'rtoqlar, mana shunaqa o'tirib ishlaydigan ish ham bor. Bitta kompyuter olib beramiz kreditga. O'shanda mana shu sohani o'qiysan yoki bo'lmasa kursga borasan, kurs 3 oy o'qiysan, keyin bitta kompyuter olib beramiz, o'sha kompyuter ishlaysan. Lekin siz aytdingiz, mana agar yoshlarga qo'yib bersa, o'zi ishlaydi, o'zi pul topadi, o'zi o'rganadi deyapsiz. Lekin ayni damda yana o'sha internetga qaytsak, internetni yoshlar o'zi qayerdandir hosil qila olmaydi. Uni faqat davlat shunga investitsiyalar kiritish bilan uni tezlashtirib berishi mumkin yoki chekka-chekka qishloqlarga yetkazib berishi mumkin. Shunday emasmi? Bu yerda baribir davlatning roli katta. To'g'ri. Endi biz o'sha internet yetib bormagan hududlar bo'yicha men gapirayotganim yo'q. Ko'proq internet borgan joylarda ham kompyuter muammoda, mana shaharning o'zida ham. Daje maktablar o'zi, hali shahardagi maktablar o'zi kompyuterlar bilan yetarli ta'minlanmagan. Internet borgan, kompyuterlar o'sha eskicha, kompyuterlarda qolib ketgan. Qora uchanmasdi daje protsessorlari. Shu yoshlarga, demak, lekin hozir mana prezidentimiz e'lon qildi, qaror qabul qilganlar maktab tizimida 5-sinfdan boshlab informatika fani yonida parallel tarzda dasturlash ham o'rgatiladi. Bu juda ham yaxshi. Bu juda ham yaxshi. Yosh tadbirkor sifatida O'zbekistonda biznes qilish o'zi sizga qanchalar oson yo qiyin? O'rganishda mana biznes qilish. Juda ham oson. Juda ham oson. Faqat innovatsiya bilan kirsak bozorga. Tadbirkorlarga nima yetishmayapti? Innovatsiya yetishmayapti biznesiga. Kafeni ochib olgan o'rtoq ochgan, shuning bilan u kafe ochgan. O'sha ham kafeni innovatsion uslubda ochsa bo'lardi-ku. Programmalashtirib, klientlar bazasini yuritib, CRM tizimlar, ERP tizimlar bilan rejalashtirib, analizlarni qiladigan kompyuterlashtirib tashlasa bo'lardi-ku. Ya'ni mana shu sohalarda agar O'zbekiston bu hali muammolar bor O'zbekistonda. Muammolar. IT soha unchalik hali hamma sohalarga avtomatlashmagan. Bu juda ham zo'r-da. Hozir juda ham zo'r. Hali maydon ochiq. Hali bu yerni egasi yo'q, bozorni egasi yo'q-da. Lekin 5 yildan keyin O'zbekistonga hozir ham Toshkentda bor gigant kompaniyalar, EPAM degan amerikanskiy kompaniyalar bor. O'shalar filiali ishlayapti. SAPni filiali bor, misol uchun, avtomatizatsiya bilan ishlaydi. Bitta programmani kam 100 million dollar beradi. O'rnatib beradi bitta tadbirkorga. Shunaqa kompaniyalarga kim ishlaydi? Programmist ishlaydi. O'zbekistonda arzon programmistlar bor. Bizdikilar misol uchun 1000 dollar, 2000 dollar oylik olsa, bu yaxshi holat O'zbekiston nimasi uchun sharoitida. Maydon ochiq, muammolar bor. Muammolarga yechim berish uchun innovatsion uslubda yechim bera olsak, tadbirkor. Tadbirkor bo'lmoqchi bo'lgan yoshlar innovatsion uslubda yechim bera olsa, uni qo'llab-quvvatlayman degan odamlar ham bor, davlat ham qo'llab-quvvatlaydi, rivojlanish ham bo'ladi deb o'ylayman. Aytaylik, O'zbekistonni o'zida o'tirib ham qandaydir idora yoki ofisda ishlamasdan o'sha chet el kompaniyasiga ishlash mumkin, to'g'rimi? Agar programmist bo'lsangiz. Ya'ni freelancer sifatida. Mana shunday holatlar ham bormi O'zbekistonda? Shunday ishlayotgan yoshlar bormi? Bu juda ham ko'p. Juda ko'p. Ular masalan maoshini olmoqchi bo'lsa shu kompaniyadan. Bu osonmi O'zbekistonga kelib tushish maoshini masalan bank hisobiga? Bular yo'lga qo'yilganmi? Yo'lga qo'yilgan. Yo'lga qo'yilgan. Visa karta ochib oladi, visa kartada o'tkazilsa bo'ladi. Bu hozir mana ko'p programmistlar PayPalni nima qiladi? PayPal O'zbekistonda nima qilmagan, Markaziy bank bunga ruxsat bermagan. Lekin hozir shunaqa nimalar chiqdi. Qaysi pul o'tkazish tizimi esimda yo'q, lekin amerikanskiy kompaniya hozir ko'p freelancer dasturchilar o'sha programmadan foydalanyapti. Xo'p. Yaxshi, demak, haqiqatdan bir katta tashkilotga ofisga bormasdan, hatto o'sha qishloqda yashasangiz ham, qayerdadir chekka hududda yashasangiz ham ishlasangiz bo'ladi. Qo'lingizda kompyuter va internet bo'lsa bo'ldi. Va ozgina davlatning qandaydir imtiyozi, yordami bo'lsa bo'ldi, to'g'rimi? Davlat imtiyozi, yordami davlatga boqmad bo'lmaslik kerak. Davlatdan o'tirmaslik kerak. Davlatdan so'ramaslik kerak. Inson o'zi uchun harakat qilish kerak. Lekin imtiyoz berilsin deyapsiz-ku kreditga, kompyuterga. Endi boshlang'ich yoshlar shuning uchun men boshlang'ich yoshlar haqida gapiraman. Hali kompyuterni oladi, u hali ishlay boshlash uchun bitta joyga stajirovka bo'lib kiradi. Tajribasi yetarli bo'lmaydi boshlang'ich 6 oyda. U hali 6 oy
3 oylik kurs tugatgandan keyin bo'ldi, men dasturchi bo'ldim, pul topaman endi deb darrov unga ish ham chiqmaydi. U ish topish uchun ham 2-3 oy internetda Upwork orqali boshda o'zining profilini, portfoliosini tiklab olishi lozim. Amaliy ishlar qilib ko'rishi lozim. Bir ikkita ishlarni tekinga qilib ko'radi. O'shanaqa holatlarda unga ish quroli, kompyuter kerak bo'ladi. Shahzod, katta rahmat suhbat uchun. Ishingizga omad tilaymiz. Rahmat sizga ham.